Xushnud оптом mevadorlarni magazini, azizlar, yangi magazin. Dehqon Xiva Электросеть dehqon bozori yopiq pavilyonga kirganingizda, o'ng yoningizda aylanib kelganingizda Moshta 136 magazin. Xushnudani magazinini ko'pchilik so'ragani uchun bir qator ko'rsatib o'tjakman. Magazinda ina peshshadan tutib hamma narsani dorilar bor, azizlar. Ina safadon idishlari, dorilarni hamma xilidan bor. Kelib olsangizlar bo'ladi. Xushnudani uyindan sotadi, bilasizlar, ko'pchilik biladi. Uyina borib ham olsangizlar bo'ladi. Bu yer Xiva Электросеть dehqon bozoridagi do'koni, azizlar. Yana do'koni Xiva Shukrona bozordan nimasi bor? Filiali bor. Filiali yo'l bo'yida joylashgan, azizlar. Ina bu yerda har xil dorilar bor, azizlar. Ina hozir hammaga kerak bo'lib turgan, yozda hammaga kerak bu ina narsa, begona o'tlardan tozalaydigan, yo'qotib beradigan glifosat degan shunday dori bor ekan. Любой o'tni, har xil turdagi o'tni tag-tugi bilan yo'qotib beradi ekan. Buni ina 1 kiloligi bor ekan, yana 100 grammlik ham bor ekan. Kelib baholarini kelishtirib beradilar. Kelib olsangizlar bo'ladi. Uyina borib olsangizlar ham bo'ladi. Xiva Электросеть dehqon bozoridagi magazini Zirafshabtiyani kelib olsangizlar ham bo'ladi. Yana filiali, aytganimdek, Xiva Shukrona bozoridan bor. Bu yerga borib olsangizlar ham bo'ladi. Qishloq xo'jaligina novla kerak bo'lsa, hamma narsa bor ina. Endi dori sapaklarni har xillaridan bor. 250liki, 300 ming so'mliklari bor. Tuxumlarni ham har xillari bor ina. Dorilangan ajoyib tuxumlari. Original, toza ina. Xo'roz tuxumisi, qovun deysizmi, baklajon, bolg'arbuch, pomidor, bodring, hamma narsani tuxumlaridan bor ina, azizlar. Sapaklardan har xillari shu yerda. Xushnud optom meva dorilarini 137 eshigi bon tarafdan kelganingizda ina kiyim bozoriga boraveradigan taraf bu. 137 magazin bon tarafdan ina Zirafshabtiyamiz turadi. Shu yerda shunday apparatlar bor ina. Xo'shdan uyimdan berib beraveradi optom bahoda. 630 ming so'mdan, azizlar, 25 kiloligi. Yana ro'shnoylar ham bor, har xillaridan bor. O'zingizga mosini kelib olsangizlar bo'laveradi. Hayvonlar uchun ham, peshalar uchun, shirinchalar uchun ham hamma dorilar bor. Kelib xarid etsangizlar bo'ladi. Kanalimiz a'zolarini arzonroq etib beradilar, azizlar. Kelaverasizlar, telefon nomer qoldiraman.